Zamzam TV'de Asaddi obunachilar uchun shunaqa 30 bor Qur'oni Karimni ko'rishlariga ham arabcha, ham kirilcha tarjima tafsirlari bilan qo'yilgan holati, shunaqa chiroyli islomiy sog'amizni xarid qilgan birodarlarimizga 30 foiz chegirmalarimiz bor. Zamzam TV 1.5 yosh munosabati bilan chiroyli aksiyalarni boshladi. Xarid qilgan birodarlarimizga O'zbekiston Qoraqalpog'iston Respublika aro dastaki bepul holatda manzillarga yetkazamiz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselam ala asrafil murselin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Assalamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Allah subhanahu ve taala ushbu muborak oyning muborak kechalarida qilayotgan ibodatlarimizni husnul qabul qilgan bo'lsin. Bismillahirrahmanirrahim. Tazkiyatun nafs darslaridan bugun 3-uncisi. Birinchi darsimizning xulosasi Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilar: Men arafa nafsahu, arafa rabbahu. Kim özünü tanısa, keyin Rabbisini tanıydı. Resulullah'ın başka hadisleri, Arcahukum aklan, aşaddukum hubban lillahi azze ve celle. Oraylarda aklı pişken rağlarıylar, yani en aklı pişkenler, kanak adam buladı dese, Allah'ın muhabbeti kattık buladı. Allah'ın muhabbeti kattık adam, aklı pişken adam buladı. Keçe gidersimizin kulasaları kanakaydı. İnsan yeryüzündeki en mükerrem mahluk. O aydan hem, kuyaştan hem, osmandan hem, yerden hem Allah Ta'ala'ya mahbub mahluk. Çünkü o amanatını köterdi. Allah Ta'ala'ya özünü ihtiyarı bulan kul bolişlik amanatını köterdi. Ve bana şu amanatı köterişi bulan Allah Ta'ala için aziz mükerrem buldu. İnsan zatı mükerrem mahluk. Ve ettik, Allah'tan uzak bulup, bironta adam bu dünyada saadetli bo'lganmas. Allah'tan uzak bulup, bironta adam saadetli bo'lganmas. Ve saadetli bo'lmaydi ham. Çünkü insonning saadeti, Allah onu yaratgan İslami fitratta turishligi bilan bo'ladi. Balık suda yayraydi. Sudan çıkarıp onu altın düsüye koyun, ipek yastı düsüye koyun, onda o rahat amiydi, öledi. O fakat suda yayraydı. Huddi shunga o'xshagandek insan balasının nafsi, insan balasının borlig'i Allah'ın manhajida bo'lganda yayraydı. Ondan çıktı mı? Hayotda shaqovatga to'ladi. Taklifotlar. Allah azze ve celle siz bilan bizga koinotni berdi. Aqlni o'lchov qilib, tarozi qilib berdi. Mana shu aqlni birodarlar ko'zga o'xshatsak bo'ladi. Ko'z har qancha kuchli, har qancha o'tkir bo'lmasin, yorug'likka muhtoj. Agar yorug'lik bo'lmasa, ko'z ko'rmaydi. Xuddi shunga o'xshagandek ham, insonning aqli har qancha pishgan, har qancha o'tkir bo'lsin, ilohiy nurga muhtoj bo'ladi. Aql bor va unga nur bor, ilohiy nur. Agar nur bo'lmasa, ko'z ko'rmagandek, ilohiy nur bo'lmasa, insonning aqli ham albatta adashib qolishligi muqarrar bo'ladi. Aytdi-ku, g'arb odamlari Alloh taolodan yuz o'girishdi. Allohning manhajini chekiga surishdi. Aqlimiz bilan ham yo'lni topamiz deyishdi. Haqiqatan texnikada, ilm-fanda juda ham katta yutuqlarga erishdi. Ammo o'zlarini kimligini unutib qo'yishdi. Nima uchun? Faqatgina aqlga suyanilganligi uchun. Aql bu o'lchov, tarozi. Endi Allohning manhaji mana shu tarozi uchun tarozi. Tushuntira oladimmi? Sizni aqlingizga kelgan gaplar, sizni aqlingizga kelgan fikrlar, o'yingizga kelgan bir xayollarni to'g'ri noto'g'riligini o'lchab beradigan Allohning shariati bo'lmasa, aql hamma narsani to'g'ri deb ketaveradi. Aql idroki quvvat, aql tarozi, shariat esa mana shu aql uchun tarozi. Tarozi uchun tarozi. Alloh azza va jalla mana shularni hammasini siz bilan bizga berib turib koinotni berdi, aqlni berdi, ixtiyorni berdi. Yana ham amallarimiz qadrliroq bo'lishi uchun Alloh taolo tanlash ixtiyorini berib qo'ydi. Shahvatlarni paydo qilib qo'ydi bizda. Mana shu shahvatlarni, xohishlarimizni, istaklarimizni jilovlab sabr bo'ladigan bo'lsak, Allohning nazdida qadrimiz baland bo'ladi. Masalan, inson mana hozir zino qilish imkoniyati yo'q-da. Biz zino degan imtihondan o'tmayapmiz hozir. Bu qachon bo'ladi imtihon?
Sizden fakat yine razılık talep kıldırılıbdı. Muannas cinsideki adam, hatın yaptı kıskası, sizge özü muayeliği bildirip durubdu. Hamma şaraitler muhayyo. Sizden razılık talep kılındı. Mana öşü momente, ana şu dakikada sizge zinadan imtihan durubdu. Şunalli mi? İnsan mana şu imtihandan öt olsa, nafsını şahvatını cilavri olsa, Sab'atun yudilluhumullahu fi zillihi yevma la zille illa zillu hadisidegi güzel, çırali ayol zinage takilif kıyanda men Allah'tan korkaman deydigan adam Allah'ın arşıda turu, arşını sayesinde turadigan yetti adamda bittesi deyilgen. Eğer sizge şuna kız zinadan imtihan boyanda öte alagen bolsayız ümit kılın Peygamberimizi başaratıdan. Siz bilen bizge bana şu şahvatlarını Allah payda akıp boydu şunu cila olasek özümüzü şeriat dairesinden çıkarmasak, kadrımız yine hem kötürüldü. Bana atamız Adam Aleyhisselam cennetke yaratıp koydu. Kavurgasından özünü cüftü, Havva ananı yaratıp koydu. Bana cennetçiler ki, haklıgençe yiyip içip bana şu cahide yaşaylar, fakat bana bu darak yakınlaşmaylar dedi. Yani bana şu darak imtihan edi. Öşü darak kerek buradırlar. Ta ki Adam Aleyhisselam ana şu özünü nafsını cilalab Allah'ın manhacıda turuş durmasını ne maksın? Sınavdan imtihanıdan ötsün. Eğer siz bilen bizge günah masiyat kılıçlikke mayilini ana şu günah masiyat kılıçlikke iktidarını vermegeni de nemeden imtihan topşirerdik? Nemeden imtihan topşirerdik? Bana şu şahvatlarını verdi, insan şu şahvatlardan cilalab, imtihandan çıralı ötse derecesi götürüldü. Allah Ta'ala bana bu darakke yakınlaşmayalar, bana bu sıladı düşmeliler şeytan yok olasamayalar dedi. Lekin Adam Aleyhisselam, şu men kılıngan meyveni yedi hava ona bilen. Şimdi Allah Ta'ala ne dedi? İstedi billah. Qaleh bita minha cemi'a, ba'dukum li ba'din adu. فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًا فَمَنْ تَبِيَ هُدَايَ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى Allah aytdi, undan cennetten her ikiniz üçüniz. Ayrımlaringiz, ayrımlaringizge düşmandır. Bas sizlerge men taraftan hidayet gelgeni de, kim menin hidayetim gelgezse, yoldan azmaz ve bahtsız bulmaz. Yeryüzü geçişti otamız Adam Aleyhisselam, Allah Ta'ala aytdi. Menden hidayet keladi. Kim meni hidayetimi mahkem üşlese adaş mıydı? Bir. Ve baksız bu mıydı? İki. Hidayetini üşleş, nefsini cilavlaş, bana şu iki tane sana bizge taminliydi. Yoldan az mıyımız ve baksız bu mıyımız? İnsanlar dünyaya gelirken nimege kegenliğini bilmiydi köpçülüğü. Keldi, tuğuldu, yedi, içti, yaşadı, köpeydi, öldü. Allah Ta'ala etiyaptı. Şu bilen bu oldu mu? Yok. Rabbimiz etiyaptı ki, estağfirullah. Efe hasibutum annema khalaqunakum abathan ve annakum ileyne la turca'un. Ya ki sizlerinin gümanınızca biz sizlerini beyhuda yarattık o. Sizler bizim huzurumuzga kaytarılmaysızlar mı? Şundakeli şundakeli aramızda böyle yapsalar mı? Ayaksa bu insanı an yutraka suda insan değil mi? Özünü beket taşlayıp koyuluşunu öyleydi mi? Çünelli mi? Keldi mi? Demek bir maksat var. Kimdir seni bu dünyaya keltirdi? Kaçtır maksat için keldin? Yani şundakeli kelip getirden diyen basayın onda hayvan bu kalasın sen. İnsan bu dünyaya salih amellerini kılış için geldi. Bana şu ameli bilen, mihnet ve meşakkatı, kurbançılığı bilen, Rabbisi onu yakış görüşünü kıskıladı. Bana şu nazik şuur bilen, o özünü Rabbisi'ye ikbal kıladı. Ana şu ikbalı sebepli, Rabbisi'ye bugün ikbalı sebepli, başkalarına ata kılınganından göre köprü anı sana aladı. Bana buradalar, tabiatımız varken, yine zimmemizde masuliyetimiz varken. Köpünce insanlı tabiatıge Allah yükletken taklifatlar doğru kemiydi. Ne demek yani? Közüğünü tiyilişge büyürülgense
lekin ko'zing munosalarga qaragisi keladi. Bomdod namoziga turishga buyurilgansan, lekin ko'ngling nimani xohlaydi? Uxlashni xohlaydi. Tilingni g'ibatdan to'sishing kerak, ammo tabiating o'sha g'ibatni nima qiladi? Eshitgisi keladi. Topgan molingdan infoq qilishga buyurilgansan, lekin nafsing nima deydi? Qima deydi. Demek taklifotlar insonning nafsiga teskari keladi. Shunda nafsini bo'qqan, nafsini sindirgan odamga Alloh taoloning huzurida ulkan martabalar bor. Tabiati taklifot. Mana shu ikkalasining o'rtasida inson yuksaladi yoki tubanlikka tushadi. Xo'p. Mana endi keyingi mavzuimiz agar Allohni tanimasang, unga ibodat qila olmaysan. Inson kimni yaxshi ko'radi, bilasizmi? Tanigan kimsasini yaxshi ko'radi. Tanimagan odamni yaxshi ko'ra olasizmi? Yo'q. Masalan, bir yigit 30 ga kirdi. Uylandi, oliy ma'lumotli bo'ldi, hunarli bo'ldi, jamiyatda o'rnini topdi-da, jamiyatni to'laqonli a'zosi bo'lib yashab turibdi. Bir dona farzand. Shu payt u o'sha doktormidi, advokatmidi, ishxonasiga bir kishi keldi-da, bir kishi, bir erkak bilan bir ayol kelib aytishdiki, sen bizi bolamizsan dedi. Hozir sen ota-onam deyotgan odamlar seni boqvagan. Haqiqiy ota-onang bizmiz dedi. Ya'ni sen tug'ilganingda bizni boqishlik imkoniyatimiz bo'lmaganda, mana shu er-xotinda bolasi yo'q ekan, shunga berib ketganmiz dedi. Hali yigit so'zni eshitdi, borib turib boyaga o'zini ota-ona deyotganidan so'radi. Ikkita odam kelib menga shunaqa dedi. Bu haqiqatmi deganida ular ha, Alloh bizga farzand bermadi. Shunda o'sha sen aytayotgan ikkita odam kelib bolasini berib ketgan edi bizga dedi. Mana endi savol. Bu boqib katta qilgan ota-onasi o'zini ota-enasi emasligini bildi. Narigilarni o'zini haqiqiy ota-enasi ekanligini bildi. Aytinglar-chi, mana bu o'ziniki emas bo'lgan ota-onani yaxshi ko'rib, ota-onam deyatuvdi. Shularni tanir edi. Endi darro yomon ko'rib qoladimi? Narigilar o'zini biologik ota-onasi ekanligini bildi. Darro yaxshi ko'rib qoladimi? Nima uchun? Chunki nariga o'zini ota-onasini tanimaydi, bu bog'vagan ota-onasini taniydi. Xulosa, inson tanigan kimsasini yaxshi ko'radi. Inson Robbisini tanisa, keyin Robbisini yaxshi ko'radi. Robbisini yaxshi ko'rsa, keyin qulchiligi Allohga bo'lgan qulchilik unga rohat bag'ishlaydi. Aytdi-ku, mana namozdan huzur olyapmizmi, yo'qmi? Nimaga? Chunki Allohga bo'lgan muhabbatimiz sus. Alloh taoloni tanisak, keyin yaxshi ko'ramiz. Allohni tanisak, yaxshi ko'ramiz. Yaxshi ko'rsak, Allohni ibodati bizga huzur bag'ishlaydi. Demak, Allohni tanishlik kerak ekan. Allohni siz bilan bizga tanitadigan bir nechta yo'l bor. Birinchisi Qur'on. Alloh tomonidan kelgan xitob, Qur'on. O'qiysan, o'rganasan, tafsiridan xabar topasan, mana shu Qur'on Allohni tanishlik uchun, Allohni tanishlik uchun katta eshik bo'ladi. Ilm. Ikkinchi yo'l tafakkur. Osmon yerni yaratilishini qaraysan, yaratilishdagi hikmatni, puxtalikni, ilmni ko'rasan, bularni bari Alloh taoloning go'zal ism va sifatlarining ko'zgusi ekanini topasan. Uchinchi yo'l bu Alloh taoloning fe'llari. Alloh taoloning qilgan ishiga qara. Kimni aziz qildi, kimni xor qildi? Kimni hayotda saodatli qildi, kimni baxtsiz qildi? Bularni bari Alloh taoloning fe'li. Imom G'azzoliy Allohni tanishlikda odamlarni 3ga bo'ladi. Allohni taniydigan odamlar 3 xil bo'ladi. Birinchisi, Alloh taoloning mahluqotlarini tanigan inson. Alloh taoloning buyruqlarini tanigan inson va Alloh taoloning o'zini tanigan inson. Mana shu 3 arasi haqida gaplashamiz. 3 xil odamda aytdik. Allohning mahluqotlarini taniydigan inson, Allohning buyruqlarini taniydigan inson, Allohni o'zini taniydigan inson. Birinchisi, Allohning mahluqotlari haqidagi bilim. Bu siz bilan bizning asrimizning ilmlari.
fizika, matematika, kimya, biologiya, astronomiya, xullas embriologiya. Bularni bari Allohning mahluqotlarini siz bilan bizga tanitadi. Mana shu dunyoviy ilmlar siz bilan bizni aqlimizni lol qoldiradigan darajada ilgarilab ketdi. Ana shu ilm bilan qarasak, akalar, avvalgi asrda yashaganlar siz bilan biz bilganchalik mahluqotlar haqida ilmi yo'q edi. Mikroskop bilan ana shu hujayraning ichidagi tirik narsani ko'rsatyapti. Okeanda tayiga tushib, okeanda tayidagi jonivorlarning turmush tarzini ko'rsatyapti. Shu yashirib qo'yilgan kameralarni qo'yib turib, sherlarni, yirtqich hayvonlarni oilasida turib bo'layotgan ishini ko'rsatyapti. Siz bilan biz asrimizdagi odamlar Allohning mahluqotlari haqidagi ilmda avvalgi asrlardan ko'ra ancha peshqadam bo'lib ketgan. Wa zallalnaha lahum faminha rakubuhum va minha ya'kulun. Biz o'sha hayvonlarni ularga bo'yin sundirib qo'yganmiz. Ana ularning minadigan narsalari ham o'sha hayvonlardandir, yeydigan narsalari ham. Demek, birinchi ilm qaysi ilm ekan? Mahluqotlarni sizga tanitadigan ilm. Bu dunyoviy fanlar. İkincisi, Allohning buyruqlari haqidagi ilm. Farz bor, vojib bor, sunnat bor, muboh bor, makruh bor, harom bor. Bu shariy ilmlar. Buni qanday o'rganamiz? Birinchi ilmni universitetga borishimiz kerak, maktabga borishimiz kerak, kitob o'qishimiz kerak, mutolaa qilishimiz kerak, qoladi kallada. Endi ikkinchi, Allohning buyruqlari haqidagi ilmga ham xuddi shu narsa kerak. Kitob kerak, domla kerak, yodlash kerak, ekzamen topshirish kerak. Bu ilmni ham asari qayerda qoladi? Miyada qoladi. Endi uchinchi ilm Allohning o'zi haqidagi bilim. Allohning o'zi haqidagi bilim. Biz yuqoridagi ikkita ilmni o'rganishligini yo'li bir xil ekanligini aytdik. Allohning mahluqotlari haqidagi fizika, matematikani o'rganish, Allohning buyruqlari haqidagi shariy ilmlarni o'rganishlik bir xil. Kitob bilan, o'qish bilan, domla bilan, ekzamen bilan bo'ladi. Va bu ikkala ilmning samarasi, natijasi odamning miyasida qoladi. Endi Allohning o'zi haqidagi ilmchi. Allohning o'zi haqidagi ilm bu ilmning xos tabiati bor. Imom G'azzoliy aytadi. Jahid tushahid. Harakat qil, ko'rasan. Birinchi ikkita ilm uchun kitob, domla, madrasa, takrorlash, yodlash, ekzamen. U ma'da qoldi, kallada qoldi. Endi Alloh taoloni o'zini tanishlikda o'rgatadigan ilmga joningni qiynaysan, nafsini bo'g'zidan olasan, xolimakka ishga majbur qilasan, haloyiqqa xizmatga burasan, nafsing xohlayotgan ishlarda nafsingni tiyasan, jiddiy jahd qilib, keyin ko'rasan. Jahid tushahid. Harakat qil, jonni qiyna, keyin ko'rasan. Biz Alloh taoloni siz bilan bizga qanday zot ekanligini tanitadigan ilm oldida turibmiz. Bu ilmni olishlik uchun faqat kitob, faqat domla, faqat takror kifoya qilmaydi. Nima kerak bu ilmga ega bo'lishlik uchun? Ko'zni tiyish kerak, luqmani halollash kerak, nafsni jilovlash kerak, a'zolarni gunohdan tiyish kerak, yaxshilik qilishlikka, infoq qilishlikka, ya'ni jonimizni qiynashimiz kerak. Joningizni qiynaysiz, keyin Alloh taolo bu ilmni berar ekan. Uzoqmiz-a biz bundan. O'shuning uchun bizning jasadlarimiz namoz o'qiyapti. Lekin nafsimiz, qalbimiz namozda emas. Endi latifa, biroz kulib olasizlar. Chunki o'shni qilib turmasak bo'lmaydi. Bir benamoz boy katta pulini bir joyga qo'yib, esdan chiqib qopti. Qayerga o'shni top qo'yganini bilmasdan. Benamoz deysiz boy. O'qibdi, bo'qibdi, topa olmasmish. Baxshiga boribdi, top bera olmabdi. Kohinga boribdi, top bera olmabdi. Xullas ekstrasensga boribdi, top bera olmabdi. Variant qolmabdi. Любой variant tiqiladi, chunki nima yo'qolyapti? Qorakaga bor debdi. Qoraka maslahat beradi debdi. Desa, qorakaga ketdi. Qoraka qarab turib, hech kim top bera olmayapti desa, bo'pti, Alloh diliga solar. 100 rakat namoz o'qiysiz. 100 rakat namoz o'qigandan keyin duo qilasiz, Alloh bir qalbingizga soladi debdi. Xullas ertasi kuni haligi boy topdi pulini. Sovg'ani ko'tarib, bir qandaydir qismini ko'tarib ketdi. Domla rahmat,
mana sizning maslahatingiz bilan pulimni topdim, mana uni oling mendan hadiya debdi. Qarab, ha, yaxshi. Necha rakat namoz o'qiganingizdan keyin esingizga keldi desa, quloq qoqishi mana esimga keldi degan ekan. Chunki u namoz o'qishdan maqsadi pulini topish edi. Qora aytgan ekan, ha, o'zim aytdim. Shayton senga bir rakat ham namoz o'qitmaydi dedi. Hop, namozga keldik. Nima uchun? So'rayli o'zingizlardan. Janamozga turdingiz nima uchun? Alloh farz qilgan o'qimasam do'zaxga kiraman deb keldingiz. Bu bitta variant qulning ibodati. Yoki ikkinchi variant. Men namoz o'qisam Alloh menga jannatni beradi dedingiz. Bu savdogarning varianti. İbadat üç kulda, kulun ibadeti var, savdogarning ibadeti var. Cazadan korkup durup kılıngan ibadet, huddu kul sayıdan korkup hizmet kıgendik. Dozaktan korkup kılıngan ibadet, kulun ibadeti. Cennetten ümit kılıp kılıngan ibadet, savdogarning ibadeti. Şimdi üçüncüsü, aşığın ibadeti. Aşık, aşık Allah'ın tanıganligi uçun mükafat. Allah'ın tanıganligi unga qulchilik qilishlikka Alloh hidoyat imkoniyat berganligi o'zi mukofot. Uchinchi namozi mukofoti uchun. Mana endi jan namozga masjidga kelayotganda nima deb kelyapsiz? Jasadlarimizni tarbiya qildik, alhamdulillah. Sunnatni amal tatbiq qilyapmiz. Roza tutyapmiz, namoz o'qiyapmiz, ko'zimizni tiyapmiz, ammo nafs tarbiyasi, qalb tarbiyasi haqida hali gaplashmayapmiz. Tasavvuf ilmi haqida gaplashmayapmiz. Uchinchi Abu Hanifa nomonimni sobit bir kecha turib namozni, bir kechani o'sha bitta tahorat bilan o'tkazib yorardi uxlamasdan. Chunki kechasi namoz o'qishlik bu kishilarga mehnat mashaqqat emas edi, ularga huzur halovat edi. Uchinchi ularning tovonlari yorilib ketishi namozda turganligi kitoblarda yozilgan. Nafs tarbiyasida, jonimizni tarbiyasida kalbimizi terbiyesi de biz hali anca arkadamız buradarlar. Bandanın Rabbisi bilan bo'lgan alakası. Qad aflaha men zakkaha. Dar hakikat onu, nafsini poklagan najot topdi. Nafsini poklagan adam najot topdi. Shu dunyoda ham, oxiratda ham. Nimadan najot topdi? Siqilishdan, g'am qayg'udan, qo'rquv xavotirdan najot topdi. Chunki qalbini poklagan odamni Alloh taolo mukofotlaydi. Uni qalbiga sakinatni tushirib qo'yadi. Bir mo'min odam bor, yolg'on gapiradi. Gunohlarga yengil qaraydi. Ancha-muncha gunohlarni qilib yuradi. Bunaqa ahvolida u bilan Robbisining o'rtasida aloqa paydo bo'lmaydi. Ana shu aloqa paydo bo'lmasa ekan, bu odam dindan ko'zlangan samarani ola olmaydi. Bu odam uchun din harakatlar yig'indisi bo'lib qoladi. Namoz marosim, yotib turish. Roza marosim, yeme ichmay qo'yish. Zakot haj pul sablab buraya borib kelish marosim. O'rgangan ilmi prosta informatsiya bo'lib qoladi. Mana shu narsa bo'ladigan bo'lsa inson malollanadi. Shu malollanishni his qilganmisizlar o'zingizlarda? Qandaydir zerikishda. Doim 5 mahal namoz. Doim zikir. Doim Ramazon, doim taravih. Mana shu zerikishlik yaxshilikning alomati emas. Banda jahid tushahid. Joningni qiyna, nafsingni jilovla, nafsingni xohishiga teskari ish qil, ko'rasan. Shunda Alloh taolo qalbingga nur solganini ko'rasan. Agar mana shu aloqa tikkalanmasa banda bilan Allohning o'rtasida qilayotgan amallari bor yo'g'i marosim bo'lib qoladi xolos. Demak, nafs tarbiyasi hali yo'q. Hali haromdan nafsini tiygani yo'q. Allohga muhabbati yo'q. Shuning uchun Alloh taolo munofiqlarni shunday sifatlaydi. Astagfirullah. Va idza qomu ila solati qomu kusala yurauna nasa va la yadhkuruna Alloha illa qalila. Munofiqlar Allohni aldamoqchi bo'ladilar. Qachon namozga tursalar, dangasalik bilan hoja ko'rsinga turadilar va Allohni kamdan kam yodga oladilar. Qaray, munofiqlar ham namoz o'qigan. Idza qomu qomu kusala.
Agar namozga turishsa, yalqoqlik bilan turishadi. Hoca ko'rsinga o'qishadi va Allohni juda ham oz eslashadi. Tushundinglarmi? Bizga aloqasi yo'qmi? Shaxdan turamizmi namozga? Yo masjidga chiqqanda ham sunnat o'qib qo'yib turib, uyda sunnat tark qilib qo'yapmizmi? Allohni zikr qilish faqat masjidda elami? Munofiq namoz o'qiyapti. Munofiq Allohni zikr qilyapti. Lekin buni namozi bilan zikrni Alloh taolo qanaqa ekanligini aytib qo'yapti. Bandani o'zining Robbisi bilan aloqasini bog'lashi abadiy saodat bo'ladi. Dunyoni dunyo hayotining eng pishgan, yetilgan mevasi bo'ladi. Dunyoni hamma ikki chikiridan, g'alva g'ishavasidan, zerikkaningdan keyin, to'yganingdan keyin, g'am-qayg'ularidan nafsinga xotirjamlik keladi. Alloh seni yaxshi ko'rishini his qilasan. Alloh sendan rozi bo'layotganligini bilasan. Nafsing yuksaladi, qalbing tozalanadi. Birovga hasading yo'q. Birov bilan urushmaysan, talashmaysan, g'iybat shikoyatga o'rin yo'q, ikki yuzlamachilik yo'q, xiyonat yo'q, yolg'on yo'q, gina kudurat yo'q. Pokiza qalbing. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kunlarda birada sahobalar bilan o'tirganlarida, "Hozir sizlarni oldinglarga jannat ahlidan bo'lgan bir kishi kirib keladi" dedilar. Mashhur qissa. Qarab turishdi, soch soqolidan shu suvni tomchilar oqqan torat qilib bir odam kirib keldi. Ansorlardan. U ashara-i mubashshara emas, ulug' sahobalardan emas, oddiy bitta sahoba. Ertasi kuni Rasululloh shu so'zini qaytardilar. Yana shu odam kirib keldi. 3-chi kun ham shunday bo'ldi. Abdulloh ibn Amr ibn al-As uyiga borib 3 kun mehmon bo'ladi. 3 kun mehmon bo'ladi. Qarasa hamma qatori, ba'zi kechalarda tahajjud o'qiydi, ba'zida o'qimaydi, hamma qatori. Shunda hayr ma'zurni qilib chiqib ketyapti turib shuni so'raydi. Rasululloh 3 kun hozir sizlarni oldinglarga jannat ahlidan bo'lgan bir kishi kirib keladi dedilar. 3 marta siz kirib keldingiz. Nima amalingiz bor? Nima amalingiz bor desa, hech qanaqa amalim yo'q. Siz ko'rgandan boshqa. Ha, xo'p deb ketayotganda to'xtang dedi. To'xtang birodar. Bitta narsa bor dedi. Men tong ottirar ekanman, kech kirgizar ekanman, bironta mo'minga nisbatan qalbimda gina kuduratim yo'q dedi. Qalbni musulmonlarga nisbatan musaffo bo'lishligi, umuman insonning qalbini toza bo'lishligi jannatiy bo'lishligiga kifoya qilyapti. Bizda shu qalb bormi yo'qmi? Biror marta totib ko'rganmisiz mana shu qalbni musaffoligi qanaqa bo'lishini? Jahid tushahid. Harakat qil. Jonni qiyna, nafsga yoqmaydigan ishlarni majbur qilib qil. Ko'rasan. Agar zehn zakovatingiz o'rnida bo'lsa, Allohning buyruqlarini o'qib o'rganishingiz mumkin. Agar xotiringiz mustahkam bo'lsa, dunyoviy ilmlarni o'qib o'rganishingiz mumkin. Ammo Robbingiz sizga qalbingizga nazar solishini xohlasangiz, qalbingizga o'zining nurini kirishini xohlasangiz, o'qish, takrorlash, yodlashning o'zi yetmaydi. Bu martabaga faqatgina mustaqim bo'lsangiz yetasiz. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh.